saklangan Nexia 2 so'raganlar uchun mana 5 probek 0 probega saklangan do'stlar. Ko'rishlar mumkin, turishlarini qaranglar, nima deyapti bu changlari. Xo'sh. Ana buni. Ekonomizer, konditsionerlari bor, mashinani motor qismlarini ko'rishlar mumkin, holatini. 2013 yil ishlab chiqarilgan Nexia 2-miz. Hali 0. Va salonni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Salon. Nima deyapti o'rtoqlar? Puliga arziydimi yo'qmi? Albatta buni kommentariyada yozib ketasizlar. Puliga arziydimi yo'qmi yoki buning davri o'tdimi degandek, mana ko'rishlar mumkin. Xo'sh, orqa qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Bu 10.5 narxi. 10.5 so'ralyapti, kam kosti bor ekan. Agar kimgadir qiziq bo'lib qolsa, aloqaga chiqasizlar. 90lik 374 0045 raqamiga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Nexia 2 izlab yurgan, tanishlagan yuborib qo'yaramiz.